Washington Post-ci gazetesi Uyğur illərindəki qayət zor köləmlik türmələrinin davamlıq köpəyib atqanlığını xəbər qıldı. Məzkur gazetin müxbirləri ötən ayda Uyğur illərinin Qəşqər və Gulji qatarlıq yerlərində ziyarətə bolğan bulub, ular şu qitimlik ziyarəti əsasında yürüşlü xəbər məqalələrini elan qılmaqda. 23-ci sentyabr günü Washington Post-ci gazetinin müxbirlərinin Qəşqər ziyarəti əsasında elan qılınan xəbərdə məlum olunışca, Xitay dairələri Qəşqərdə zor köləmlik lager və türmə binalarını davamlıq köpəyitib işıqlaşdırmaqdikən. Muxbirlar Qəşqərdə 60 ingilis moskilidigan bir oringa silingan 13 qavatlik bir lager binasını suratga olgan bo'lib, bu bina texi bu yil 1-ci ayda işıqlaşdirilgan ekan. Faqat mushu binaning o'zigina 10 mingdan ortiq odam sig'adi ekan. O'xshash bir kunda yana Avstraliya strategik siyosat tadqiqoti o'rnimi yangi doklad e'lon qilib, yangi bayqashlarning Uyg'ur elida lagerlarning davomliq ko'payayotganligini ko'rsatib berganligini bildirgan. Washington Post-ci gazetasi xabarida bu nuqtani ta'kidlab bundoq degan. Yaqinda Washington Post-ci gazetasining Xinjiangga qaratgan ziyorati va shundaqli Kanberradagi tadqiqot o'rni tomonidan e'lon qilingan paketlar xalqaroliq besim va tanqidlarning Xitoy hukumatining rayondagi yuqori besimlik zulmini to'xtatishida hech qanday foydasi bo'lmaganligini ko'rsatib berdi. Aksincha rayondagi zulm yanada kuchayib, shumliqqa qarab bormoqda. Washington Post-ci gazetasining muxbirlari Qashqarda yangi qurilgan bu lagerlarning ilgariki lager qilib qo'llangan o'rinlarga qaraganda kuzatish va nazorat asoslari jihatidan yanada kuchaytirilganligini, munora va simli shartlarning texnika egizligini bayqagan. Washington Post-ci gazetasining xabarida Avstraliya strategik siyosat tadqiqot o'rnining tadqiqotchisi Nathan Rosserning so'zini naql qilib, bu o'rinlar insonlarni tutqin qilish orqali ularni jamiyat hayotidan biroqli yo'qotishni maqsad qilgan. Bu o'rinlar qandaydir tarbiyalash yoki o'zgartirish o'rni emas, u faqat ismi o'zgartirilgan turma degan. Washington Post-ci gazetasining aytishicha, gazet muxbirlari bilan yana ikki yevropalik muxbir Qashqardagi yangi lagerlarni suratga olmoqchi bo'lib yo'lga chiqqanda yerlik soqchi doiralarining davomli ta'qib qilishi va qarshilashiga uchragan ekan.